Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabin do'stlar, bizlarni kuzatayotgan YouTube ijtimoiy tarmoqlari orqali. Bizlar mana 3 yil deganda yana ish faoliyatimizni boshladik, yana shu Azinxbet Mirshoh kanalimizni yuritishni boshladik, hurmatli do'stlar. Endi bomba videolar, rozgirishlar faqat sizlar uchun. Bizlar 3 yil sal pauza qilgan holatda mana shu o'yinlarimizni boshlashga qaror qildik yana. Hurmatli do'stlar, hozirda bundan 4-5 yil oldin Brixbit Games o'yinlari bor edi, adashmasam. Apple Fortuna, Zarik, xullas yana shunaqangi o'yinlar bizlarni o'ziga tortgan edi. Hozir endi pragmatik o'yinlar, ya'ni sotib olinadigan provayderlar chiqdi. Mana shunaqangi 1000 koeffitsient beradigan Vibrate Do 25000X lar ham chiqdi, Svet Bananza o'yinida. Bugun sizlar bilan birgalikda Fast Pari kompaniyasidan mana shu o'yinni ko'tini qonatamiz. Bizlar asabni buzmaymiz, so'kmaymiz, baqirmaymiz, hurmatli do'stlar. Bizlarni hech kim majburlab, bo'ynimizga pichoq tirab o'ynagin, mana shu o'yinni o'ynamasang ko'tsan degan joylari yo'q. O'shaning uchun bizlarni hech kim majburlamaydi. Yutsa berdi, yutqisi oldi, всё bo'ldi. Bunga baqirish, so'kish onadan otadan ketish shart emas, hurmatli do'stlar. Minimalka summa bilan ko'tarib, dagonni ko'tarib, xullas bir balo qilib, xullas bu o'yinda strategiya, kategoriya degan narsalar yo'q. Faqat omad, faqat omad. Sizlardan bir dona like tugmasi, kanalimizga obuna bo'lish, kanalimizdan Telegram kanalimizga obuna bo'linglar, hurmatli do'stlar. Telegram kanalimizda ham har kuni ekspresslar yaxshi ketyapti, qo'limizdan kelgancha ekspress tuzayapmiz, adinoshni o'ynayapmiz, live uryapmiz, xullas, xullas hammasi Telegram kanalimizda. Telegram kanalimizning ssilkasini kommentariya bo'limida zakrepit qilib qo'yaman. Unda davayti ko'p gaplamasdan o'yinni boshlaymiz, jigarlar. Так. Hisobimizda 12 million so'm pul bor. 12 million. Так, mana shuni kelinglar 50 ming qilaylikda bir 20 ta aylantirib ko'raylik ertaraftan. Так, agar berib qoladigan bo'lsa, qochamiz jigarlar. Berib qoladigan bo'lsa, qochamiz. 2 million so'm, salkan 1 million so'm pulni olib qo'ydi, mayli. Так, super baraban haqida va бесплатный барабан haqida ma'lumotlar. Бесплатный барабан. Bitta бесплатный bir baraban olib ko'raylik. 800 mingga bo'la qolsin. Бесплатный барабанда коэффициент past keladi, 1000 коэффициент ham kelishi mumkin, lekin hech kim bilib bo'lmaydi. 2-3 коэффициент tushib zaybal qiladi. Super barabanda ham pul oz miqdori, lekin koeffitsient katta keladi. Davayte. Hop, skater berdi. 5'te scatter, 9'te 10'te spin. Aha, deme var. Eğer minkafisinin çüşse, çüşkene bile oynaş gereydi o. Ben bu joyda çüşüp oynaması faydası yok diye onu. Tak, deme var, uzun var mı? Yaxshi berdi. Yaxshi ishladi. Yana bitta ishlamaysanmi? Ko'rdinglarmi? 12 million, 13 million keladi. Kimaydi emas, keladi, lekin ertalabdan omadimiz chopdi, zo'r bo'ldi. Xo'p, bormi shu joyda? Koeffitsient bormi 58 mingga? Yo'q-de.
13 million salkam, tak 12 million bilan kirgandik, hurmatli do'stlar. Hozir salkam 12 million so'm pulni 2 koeffitsiyentga stavka qilib oldik, 2 koeffitsiyentga. Ko'rganmisizlar? Endi bu kompaniyalarni yaratilish tarixi, bu kompaniyalarni nimasi, hammasi algoritmi, hurmatli do'stlar, boshida berib, oxirida bilasizlar, olib qo'yish ham mumkin. Hozir bizaga 12 million so'm pulga 12 million so'm pul olib keldi. Bizaga yetar bo'ldi, всё, to'xtatsak ham bo'ladi, hurmatli do'stlar. Hozir o'tirib o'ynagan bilan yana 1000 koeffitsiyentni ushlayman. Endi qiyinda 1000 berish. Endi ertaga ko'ramiz yo kechki vaqtda ko'ramiz, hurmatli do'stlar. O'shan uchun normalni soqqani bergan vaqtda olib qolish kerak. Normalni soqqani bergan vaqtda olib qolish kerak. Bo'lmasa to'ppa to'g'ri kirasan. Mandan ko'pchilik odam so'rayapti, O'zbekistondagi streamerlar qanaqa qilib o'ynaydi? Sardor aka 100 millionni ham stavka qilib yuboryapti, 150 millionni ham stavka qilib yuboryapti. Men ular haqida bir narsa deya olmayman. Bir narsa deya olmayman. Har kimning puli o'ziga buyursin, yutug'i o'ziga buyursin, bizlarga birovning yutug'i kerak emas, hurmatli do'stlar. Vobshe-da qiziqtirmaydi hayot ham, ish faoliyati ham, Games ham, streami ham. Men hech kimni ko'rmayman. Hech qaysi streamerni o'yinlarini ko'rishga vaqtim ham yo'q, hurmatli do'stlar. Faqat o'zimni bilaman, всё. Kanalimizga obuna bo'lish, like bosish, kommentariya yozish va Telegram kanalimizga obuna bo'lish esdan chiqmasin, hurmatli do'stlar. Fastpari Android ilovasida ro'yxatdan o'tinglar. Promokodga Mirshoh yozinglar. Normalni berib turgan kontora hozirda shu. Davayti hammaga xayr, hurmatli do'stlar.